Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, kanalimiz mehmonlari va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar, Simental partiya ketdi. Simental. Ko'rib baho berasizlar, полторашка. Mashalloh. Hurmatli tomoshabinlar, birinchi partiyani tushirib oldik mana. Xudo xohlasa, endi ikkinchi partiyani tushiramiz. Baraka uzam shu yerda. Ikkinchi partiyaga navbat. Xo'p, aka-ukalar, tomoshabinlar, yangi масло partiyamiz keldi. Simental, Greenford полторашка lar ketdi. Yemga tayyor variantlardan. Aloqaga chiqib shoshilib kelaveramiz. Bo'ylari 1.25, 1.30. Yemga tayyor variantlardan. Yemga tayyor. 23 yanvar 2026 yil. Shoxli variantlardan ketdi. Tomoshabinlar, Mickey Mouse'larni shoxsizi bor, shoxli variantlaridan. Ket, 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 ket. Aloqaga chiqib shoshilib kelaveramiz. Kanalga obuna bo'lamiz, akalar. Mashalloh. Sekin sekin shu yo'l. Joning sog' bo'lgurlar. Oson emasda bularni olib kelib olish. Bular yo'l yurib kelganda yana. Simental, mana akalar, simental. Bitta qolib ketdi. Давай. Hurmatli tomoshabinlar, yangi partiyalarimiz tushirib oldik, ikki mashina. Bugunga 4 mashina molimiz bor ekan. Sifatga baho beramiz. Shoshilib aloqaga chiqib kelaveramiz. Mickey Mouse'lar bor akalar. Yuzga yuzlari, shoxli variantlari. Greenford shoxli varianti. Племенной, полторашка yemga tayyor variantlaridan. Hurmatli tomoshabinlar, mollarni 3 mashinamiz mollar tushirib oldik. Mickey Mouse anguslar ketdi. Yuzga yuzlari. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, buqa ishqibozlari hamda Chorva Brand YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, aka-ukalar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoy mahallasiga kelganmiz. Ya'ni iki o'sha do'stimiz Rossiyadan birinchi qo'l bo'lib olib keladigan Ilhomjon do'stimizni fermasidamiz. Масло buqalarimiz bor. Mana bunday Mickey Mouse, Greenford, Sementalni yuzga yuzlari kelgan aka-ukalar. Bugungi sanalarimiz 23 yanvar 2026 yil. Shularning ma'lumotini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Do'stim, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Mazalar yaxshimi? Rahmat. Mollarni Barcha ko'rdingizmi? obunachilarga xudo xolasa alangali salom, musofirdan aka ukalarga aziz salom deb qolamiz. Hammani juma namozi o'qigan namozni Alloh dargohida qabul qilsin. Yashang. Xudo xolasa. Bugunga 3 partiya buqamiz bor. Katta полторашка подсос lar ham bor xudo. Videoni oxirida ko'rsin xudo xolasa. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Nimagaki, mollarni yuzga yuzlari kelgan. Полторашка yemga tayyor. Toza Greenford, Mickey Mouse, Semental buqalar hamda to'qonlar kelgan. Bo'lmasam biz съёмка ni boshladik, do'stim. Bo'ldi. Xo'p, aka-ukalar, mana Ana buqalar qarang. Buqalar chiqarib yubordik. Xudo xohlasa. Tak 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 tak. Tak. Ularni birma-bir bahosini bilamizda. Ilhomjon, soniga nechi bosh? 24 bosh birinchi partiyamiz xudo xolasa. 24 bosh aka-ukalar. Angus, Mickey Mouse Xudo xolasa. 24 bosh. Boshlanish narxi qanchadan boshlanadi, do'stim? Boshlanishi 29 dan boshlanadi mana shu qo'rada. Nechta chiqazib berasiz? Ikkita chiqazib beramiz. Qancha o'tib berasiz? Bo'ldi, 500 ming o'tib beraman. Biz obunachilarga 1 million o'tib berasiz. Bo'ldi, 28 million. Telefon qilib Chorva brenddanman deb telefon qilishsin, mana shu mollar bor, 28 hamda ikkita kelib o'zim chiqarib beraman kelgandan keyin. Barakasini. Mana shu qo'radan, lekin buzilmaydi. Bizda boshqa Bo'ldi. qora molimiz yo'q. Aka-ukalar, soniga 24 bosh. Xo'p, eng balati bitta olganga ham haqli, Ilhomjon. Keladi, bitta zo'rini tanlab olsa ham boru, 38 millionga zo'rini tanlab olaveradi kelib turib. Shuni hayron qilib berasiz, kelishtiring. Bo'ldi, 500 ming o'tib beraman mana shunga. Ana, ana, oldidan olinglar. Akalar, Sekin sekin vah vah. o'zlar xolis baho berasizlar. Obunachilar. Ilhomjon, 24 boshni bir joyga olaman degan aka-ukalar. Men qarang, mana shu molni Chorva brenddanman deb chiqsa boru, bitta olsa ham bor 37 million tanlab olaversin. Aloqa chiqqanda Chorva brenddan emas chiqyapman desin, yana bonuslari bor xudo xohlasa. Akalar, mana bonus narxlar to'lib ketdi. Olinglar, ol. O'zlar aloqaga chiqaverasizlar, nomerdan qo'yib ketamiz. Buni общий narxini aytmadik, do'stim. Buni оптом dimi? Оптом narxiga. Ketaveradi 34 milliondan mana shu mollar bir joyga vijing. Доставка si Mutlaqo O'zbekiston bekor. Bitta bepul. olsa ham gaz yo'q deydigan gap so'z bo'lmaydi. Yetkazib beriladi bizda. O'zbekiston bo'ylab Xudo bepul. xohlasa. Xayri bor a, aytilgan narxlar Savdosi savdosi bor. bor. Sunnat a savdo. Menga qarang, mana shu mollar 33,5 dan beraversin bo'ladimi obunachini hozircha? Barakasini Xohlasa bersin. ketaveradi, barakasini bersin. Akalar, shoshilib kelaveramiz. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, keyingi partiyamiz chiqarib oldik. Soni 16 bosh a do'stim. 16 bosh. 16 bosh полторашка semental Greenford buqalarimiz. Xudo xohlasa. Yemga tayyor. Gigantlar aka ukalar. Bo'ladigan buqalar, bo'ladigan. Do'stim, Bo'ladi. boshlanish narxi 16 boshni ichidan. Mana shu qo'radan ikkita olamiz 60 millionga. Keng qo'lni bering. Hop. 28,5 dan. Ha. Hop baraka. Qancha? 28,5 dan 2 Yo'q. bosh. Mana shu molni men ham marta chorva brenddan chiqdi 29 olsin ikkita chiqarib berdim. Men ham 29 mayli. Telefon qilib, xayrini ham qo'yib beraveraman mana shu moldan. Bo'ldi. Aloqa chiqaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Boshlanish narxi 2 juft chiqaramiz deyildi. 16 bosh soniga. Ha. Do'stim, bitta olganga ham haqli. Nech pul baland? Eng Mana shu Ikkala bosh. qo'ranimiz bitta olsa ham zo'rini 38 ga tanlab olaveradi kelib turib. 38,5, Aha. 37,5 berib qo'ysak-chi. Mayli 38 qilik. Biz obunachilarga bir yo'l Mayli taqib chorva bering. brenddan deb chiqsa kesib 37,5 olaveradi. Olsin baraka Barakasini topsin. bersin, akalar. Ya? Yana ilhom. Mayli olsin baraka topsin. Baraka akalar. Buqalarni Narxlar qarab. bonus bo'ldi. Lekin boru buqalar gigant. Yemga tayyor. Xudo xohlasa zo'r buqalar. Olaman boqaman degan odam mollarda bular. Ilhomjon do'stim, buni bitta partiyani buzmayman. Hammasi menga tushdi. Hammasi bitta olaman degan akalarga necha pul beraveramiz? Aka firman bo'sh deganlarga borib mana shu qo'ran do'stim. Aha. Mana shu mollar 34 milliondan ketaveradi O'zbekiston bo'ylab bir joyga buqalar. Gigant buqalar kelib turib, lekin katta mol boru, telefonda kichkina ko'rinadi. Mayda mol To'ppa to'g'ri. katta ko'rinadi. Kelib turib bitta ko'rib oladi molni qarab turish. Akalar o'zidan kelib ko'raverasizlar. 33 dan ketdi do'stim bir joyga. Ha, mayli olsin baraka. Barakasini bersin akalar. Barakasini bersin. Kelib savdosini qilib olaverasizlar. Mollar lekin taltarashka. Bo'ylari 125 plus 130 dan ketyapti. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Biz bo'lmasam keyingi partiyani chiqaramiz a do'stim. Hop. Bo'ldi. Shu buqalar Akalar, keyingi partiyamizni chiqarib oldik. Soniga 40 bosh a do'stim. 40 bosh bo'ladi xolos. Soniga 40 bosh. Yetmish Akalar, sizlardan uzr so'raymiz. Kechikirib qoldi. Yani qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. 40 bosh semental. Xullas assortiment buqalarimiz bor. Do'stim, boshlanish narxi necha puldan boshlaymiz? Mana shu yerdan 5 ta olamiz Abdullajon. Aha. 22 million 500 da olamiz 5 ta. 21 yamdan bersak bo'lmaymi do'stim? O'zi 23 demadim. Mana shu molni boru 22 million 500 dan oling. Keyin mana. Gapda eshit. Mardga mard bo'ling. Bo'ldi. 5 ta chiqazib berasiz. Chiqazib beraman hozir. 22 million so'mdan Olgan O'zbekiston odam baraka bo'ylab. topsin deb. Baraka Sakkiz chorva brenddan deb chiqsa aloqa chiqib qo'yasan. Xotirjam. Akalar mana. Soniga 40 bosh. Assortiment semental, Mickey Mouse bari turidan bor. Xudo xohlasa. Go'sht yo'nalishidagi buqalar akalar bular. Manzaraga baho beramiz. Do'stim, Voy, bitta olganga ham haqli. Oldi. oldim, men oldim deganga boru, Aha. mana shu qo'rani 25 yarimni bitta olsam tanlab olaversin. Mayli 25 dan tanlab olsin mana shu chorva brenddan deb chiqsa mana shu mollar tanlab olaversin. 23 yamdan bo'lsa bo'lmaymi? Yo'q, unadi. Men o'z narx tushirib yuboryapman, men keskin. Bunaqa molni o'zi akka olish bir qiyin bo'lib ketyapti hozir. Xo'p, Inomjon, 23 yamdan dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab. Mana. Bo'ldi 23 million 400 700 qilik. Barakasini bersin. Bir dona olsa 23 million 700 tanlab olaversin. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar. Xo'p, do'stim, endi bularni 40 boshni bir joyga olaman degan akalarimiz uchun necha pul beramiz? Mana shu mollardimi? Aha. Olaversin 23 million 500 dan bir joyga. 22 million 500 dan bersak nima bo'ladi? 23 dan beraveraman mana shuni. Savdosi bor a do'stim? Xayri bor. Xayri bor Boshqa sizlarda. Telefon qilsa kelishaveramiz. Xudo xohlasa. Barakasini bersin. Bexijolat. Aka ukalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Uchqoy mahallasida bo'lyapti. O'sha o'ptimchi arzonchi Ilhomjon va Abdurahmonlarni bermasdamiz. Shoshilib kelaveramiz. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar akalar.